Son paytlarda avtomobil yo'llarida tez-tez sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarining kelib chiqish sabablari o'rganilganda, ko'p hollarda haydovchilar tomonidan tezlik me'yorlariga amal qilmasliklari tufayli yuzaga kelayotganligini ko'rsatadi. Shunday ekan, biz bugun tezlik va uning me'yorlari haqida tushunchalar berib o'tamiz. Yo'l harakati qoidalarining 11-bob 77-bandida haydovchilarga bir qancha eslatmalar berilgan. Jumladan, har bir haydovchi harakatlanishining serqatnovligi, transport vositalarining va yukning xususiyatini hamda holatini, yo'l va ob-havo sharoitini, shuningdek, harakatlanish yo'nalishidagi ko'rinishini hisobga olib, transport vositasini belgilangan tezlikdan oshirmagan holda xavfsizlikni ta'minlovchi tezlik bilan boshqarishi, tezlik haydovchiga ushbu qoidalar talablarini bajarishi uchun transport vositasining harakatlanishini doimiy nazorat qilib borishi imkoniyatini berishi, haydovchi transport vositasini boshqarish paytida aniqlay olishi mumkin bo'lgan xavf-xatar yuzaga kelsa, u transport vositasini tezligini to'liq to'xtatishni ta'minlaydigan darajada kamaytirishi yoki to'siqni boshqa harakat qatnashchilari uchun xavf tug'dirmagan holda aylanib o'tish choralarini ko'rishi kerak bo'ladi. Demak, haydovchi yo'llarda o'zining tezligini nazorat etib borishi bilan bir paytda belgilangan tezlik talablariga ham qat'iy amal qilishi lozim. Masalan, qoidalarning 78-bandida har bir toifadagi transport vositalarining hududlarda harakatlanish tezligi belgilangan. 5-22 yo'l belgisi bilan boshlangan aholi punktlarida transport vositasining tezligini soatiga 70 kilometrdan tegishli yo'l belgilari o'rnatilgan maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlariga yetmasdan va o'tib ketib 300 metr masofada soatiga 30 kilometrdan turar joy dahalari va yondosh hududlarda uy-joy binolari orasida yer uchastkalari bevosita yo'lga tutashgan va transport vositalari o'tib ketishi uchun mo'ljallangan hudud, hovlilar, mahallalar, turar joy dahalari, transport vositalari to'xtab turish joylari, yonug'lik quyish shoxobchalari, korxona va shunga o'xshash hududlarda esa soatiga 20 kilometrdan oshirmasdan harakatlanishga ruxsat etiladi. E'tiboringizni qaratishingiz lozim bo'lgan yana bir talab: viloyatlar va tumanlarning markazlarida, shuningdek, shaharlar hududlarida asosi oq va hoshiyasi qora chiziq ko'rinishida 5-22 yo'l belgisida qo'shimcha ravishda tuman markazi yoki shahar so'zlari yozilgan bo'lsa, transport vositalari tezligini soatiga 60 kilometrdan oshirmasdan harakatlanadi. Buni biz bilishimiz va 3:24 yuqori tezlik chegaralangan belgisini kutmasligimiz lozim. Endi esa aholi punktlaridan tashqarida transport vositalarining harakat tezligini tushuntirib o'tamiz. Qoidalarning 79-bandi bilan yengil avtomobillarga va ruxsat etilgan to'liq vazni 3,5 tonnadan oshmaydigan yuk avtomobillariga tezlikni soatiga 100 kilometrdan oshirmasligi, shaharlararo qatnaydigan avtobuslar va mikroavtobuslarga tezlikni soatiga 90 kilometrdan oshirmasliklari, boshqa avtobuslar, tirkamali yengil avtomobillar, mototsikllar ruxsat etilgan to'liq vazni 3,5 tonnadan ortiq bo'lgan yuk avtomobillariga tezlikni soatiga 80 kilometrdan oshirmaslik, tirkamali yuk avtomobillariga esa tezlikni soatiga 70 kilometrdan oshirmasdan harakatlanish belgilangan. Qoidalarning 80-bandida har qanday yo'llarda yukxonasida odam tashiyotgan yuk avtomobillariga, bolalar guruhini tashiyotgan transport vositalariga tezlikni soatiga 60 kilometrdan oshirmasdan, mexanik transport vositalarini shatakka olgan transport vositalariga tezlikni soatiga 50 kilometrdan oshirmasdan, xavfli va og'ir vaznli katta o'lchamli yuklarni tashiyotgan tashkiliy jamlanmada harakatlanayotgan transport vositalari Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati bilan kelishgan tezlikdan oshirmasdan harakatlanishlariga ruxsat etiladi. Diqqat qiling. 81-band. Haydovchilar tezlikni mazkur transport vositasining texnik tasnif nomasida ko'rsatilgan eng yuqori tezlikdan oshirishi, tezlikni transport vositasiga o'rnatilgan tezligi cheklangan taniqlilik belgisida ko'rsatilganidan oshirish, zarurat bo'lmaganda juda past tezlikda harakatlanib, boshqa harakat ishtirokchilariga, transport vositalariga xalaqit berishi va yo'l transport hodisalarining oldini olish zarurati bo'lmaganda keskin tormoz berishi taqiqlanadi. Bir yilda respublikamiz miqyosida 4,5 mingga yaqin yo'l transport hodisasi aynan tezlik oqibatida sodir etilgan bo'lib, 1,5 ming nafardan ortiq insonlarning o'limi kuzatiladi. Avtomobil yo'llarida bu kabi hodisalarning oldini olish uchun biz bugundanoq yo'llarda harakatlanish vaqtidagi tezlik me'yorlarini aniq bilishimiz,
oldindan xavfni bartaraf eta olish darajasida harakatlanishimiz. Ortiqcha tezlik barcha tashvishingiz. Yetib borishingiz zarur bo'lgan manzilingizdagi muammolardan da og'irroq muammolarni yuzaga kelishiga sabab bo'lish ehtimoli katta ekanligini o'zimiz uchun dasturi amal qilib olishimiz darkor. Yo'llaringiz bexatar bo'lsin.